Endi yaponiyaliklarning ixtirolariga o'tamiz. Muhandislar AI Guardsman tizimini yaratishdi. Ushbu nazorat kamerasi sun'iy idrok ko'magida ishlaydi va uning yordamida do'konga kirib chiqayotgan xaridorlarni to'la nazorat qilib borish mumkin. Eng muhimi, u faqat nojo'ya harakat qilgan, ya'ni o'g'rilikka qo'l urganlarni aniqlaydi hamda darhol xabar beradi. Demak, endi Guardsmanni o'rnatgan sotuvchi har bir odamga ko'z tashlab turishi shart emas. Aniqlik kiritib o'tamiz. Bordi-yu qaysidir xaridor do'kondan nimanidir bildirmasdan sumkasiga solib olsa, sun'iy idrok darhol qo'riqchiga signal yuboradi. Shunda qo'riqchidan faqat borib ana shu odamni tekshirib ko'rish qoladi, xolos. Bu kechda yaqin orada qo'riqchilarga ham ish qolmaydi bizningcha. Ammo bunaqa xavfsizlik kamerasining narxi ham ancha qimmat. 2100 AQSh dollari ekan.